Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Mana bugun Andijon viloyati Axtachi tumanida ishimizni yakunladik. Xudo xohlasa, bu tunikafonimiz 153 kvadrat atrofida tunikafon ketdi. Undan mayda chuyda detallariga 3,5 kvadrat ayirib yubordik. Ana shuni hisobiga 149,5 kvadrat tunikafon 135 ming so'mdan 20 million 180 ming so'm. Xo'p, bunga tarnov 41 metr tarnov ketdi. Shlipkalari borligini hisobiga 50 ming so'mdan 20 million 500 ming so'mlik tarnov ketdi. Hani videoda olib boraverasiz, xudo xohlasa. Xo'p, bu shapkamiz 1 metrlik uzunligi, 21,5 metrlik shapkamiz tashqari ko'rinishi. Ichkari darvozaxonaga kiraverasiz. Xudo xohlasa. Darvozaxonamiz 780 ga 3,5 lik darvozaxonani shunday chiroyli ko'rinishda video qilib chiqardik inshaalloh, qo'ldan kelgancha. Chekkalariga мокрый матовый, oq, tillarang цвет larni aralashtirib kombinatsiya qilindi, xudo xohlasa. Giroblarni ham chiroyli holatda qilib o'rab berganmiz. Ochiq ustunlarni полный qolmagan. Ichkari shapkamiz jicha kattaroq, 130 santimetrlik ichkari shapka, uzunligi 21 metr. Tag qismini ham girob holatda qilib o'rab berdik. Xo'p, bu ishimiz Navo uslubi deyiladi, yangi stil. Ko'rib baho berasiz, o'zgacha вид berib turibdi shu Navoni o'zi ham. Чёткий holatda kelgan. Xo'p, bu tunikamizni qalinligi 0,37 tunikada bo'ldi. Umuman vanna yo'q, tepasidan ham video qilganmiz, ozgina ozgina uni ham qo'yib qo'yamiz. Чёткий holatda kelgan. Bu yoqlarda ham olasiz. Mana aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xonadon Aka, egasi. tuzimsiz, Ishimiz charchamayapsizmi? ma'qul keldimi, aka? Aka, qo'linglar dard ko'rmasin. O'ta чёткий chiqibdi. Yoqdimi, aka? Yo'qdi. Tavsiya Yoqqanda ham вообще конкретный. Xudo xohlasa. Hammanglarga tavsiya qilaman. Ishlari sifatli, чёткий chiqdi. Xudo xohlasa, bu yerda to'ylar bo'ladi. Iloyim. Bu akalarimiz конкретный, ishonchli ustalar ekan. Mana Ishimizga javob qo'ldan berdi. kelganicha ishiga javob berib, zo'r qilib berdi. Bergan Sifatli pulinglardan rozi chiqdi. bo'linglar. Aka, biz rozimiz, sizlar rozi Yaxshi bo'linglar. kunlar, Akalarni xizmat. kanaliga obuna bo'linglar. Вообще zo'rlari mana shu akalarda ekan. Mana bizga ham eng chiroyli, sifatlilarda qilib berdi. Xudo xohlasa, inshaalloh zo'r chiqdi mana. Aka, rahmat sizlarga ham. Rahmat katta, aka. Mayli, aka, Rozi bo'ling, charchamanglar. bergan Xo'p.